Avvalo assalomu alaykum. Biz yangi loyiha ustida ish boshladik. Afg'onistondagi o'zbeklarning hayoti, bugungi turmush tarzi haqida gaplashish uchun Azizulloh Arol bilan suhbatlashish maqsadida ularni ushbu ko'rsatuvimizga taklif qildik. Dijital dunyoda Afg'onistonni Southern O'zbek deydilar. Afg'onistondagi o'zbeklarni o'zbek diasporasi degan atama bilan ataladi. O'zimizda bo'lmagan yorug'lik bizda yo'qmi? Boshqada ham bo'lmasin deb qorong'uda qolib kelaverganmiz. Yo'q, Afg'onistonlik o'zbek talabasi deb yozish kerak yoki qarang, o'zi Afg'onistonda hech qanday hokimiyat yarim asr davom etmagan. Janubiy Turkiston hududida o'zbeklar haligacha qandaydir Afg'onistonda o'gay farzanddek. Bu albatta bunga o'tsak, rivojlanib ketamiz degan tushuncha bu tilshunoslikka to'g'ri kelmaydigan tushuncha. Shu ko'rsatuvga shuni hadya qilaman. Avvalo assalomu alaykum. Bizni kuzatib turgan barcha kuzatuvchilar. Biz yangi loyiha ustida ish boshladik. Nasib qilsa kimlargadir manfaatli bo'lishi mumkin, kimlardir qiziqqan, o'zlari xohlagan mavzularda ma'lumotlar olishlari mumkin. Albatta, bu borada o'zimizning qo'limizdan kelgancha ma'lumotlarni sizlarga uzatishga, sizlarni qiziqtirgan mavzularda suhbatlar uyushtirishga harakat qilamiz. Bugungi suhbat jarayonimiz aynan bugungi kundagi dolzarb mavzulardan biriga bag'ishlanadi. hamisha ham bu mavzu kun tartibida bo'lgan, ko'plab e'tiborga qaratilmagan bo'lgan holatlar bo'lishi mumkin va bu mavzuga biz kengroq va batafsilroq to'xtalishga qaror qildik va albatta faktlarga asoslangan fikrlar bilan, ya'ni Janubiy Turkiston deymiz, Afg'onistondagi o'zbeklarning hayoti, madaniyati, shakllanishi va bugungi turmush tarzi haqida gaplashish uchun begona emas, aynan Afg'oniston o'zbeklaridan, Janubiy Turkiston o'zbeklaridan bo'lgan olim, navoiyshunos olim Azizulloh Arol bilan suhbatlashish maqsadida ularni ushbu ko'rsatuvimizga taklif qildik. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Alaykum assalom, xush bo'ldik. Dastlab birinchi savoldan boshlasak, bo'lmasam umuman qaysi biri qulay? Janubiy Turkiston deganimiz yaxshimi yoki Afg'oniston o'zbeklari deganimiz yaxshimi? U yerda o'zbeklarning shakllanish bosqichi qanday kechgan? Balkim janubiy qismlardan shimolga, hozirgi O'zbekiston hududlariga o'zbeklar kelgandir yoki shu darajada keng hududni qamrab olganmi yoki bugungi O'zbekiston hududidan Afg'oniston hududlariga borib qolganmi? Bugungi bizni so'ydoshlarimiz deymiz, millatdoshlarimiz deymiz. Juda yaxshi, avvalambor assalomu alaykum. Birinchi ko'rsatuvga meni da'vat etganlaringiz uchun minnatdorman. Qani endi deylik, mana shu ko'rsatuvlar hamma uchun, ham shimoliy ham janubiy o'zbeklar uchun deylik, har doim mana shunaqa samimiy deylik ma'lumotlar bilan, suhbatlar bilan, tarixiy deylik voqea hodisalar bilan davom etib borsa va bu sohada deylik men sizlarga albattaki eng chin ko'nglimdan muvaffaqiyatlar tilab qolaman. Afg'onistondagi o'zbeklarni deylik turlicha o'sha tarixiy jarayonlarda turli nomlab kelganlar. Bir paytlar Janubiy Turkiston bo'lgan, Afg'oniya Turkistoni bo'lgan, bir paytlar ko'na Xuroson bo'lgan, bir paytlar Buxoroga qaragan. Dijital dunyoda hozir deylik Afg'onistonni Southern O'zbek deydilar. Ya'ni Janubiy O'zbek deyaptilar. Bu tomonni Shimoliy O'zbek deyaptilar. Sun'iy intellektda ham hozir deylik Afg'oniston o'zbeklari desangiz ham deylik ma'lumotlar chiqishi mumkin. Ammo ko'proq deylik Janubiy O'zbek yo Janubiy O'zbek tili degan atamada sun'iy intellekt ancha-muncha ma'lumot berishi mumkin. Endi tarixiy bosqichlariga kelsak, qarang, aslida turkiy xalqlarning tarixi hozirgi Afg'oniston hududida yashaydigan turkiy xalqlarning tarixi bilan bitta tarix bo'lgan. Mana masalan deylik, O'zbekxondan oldin ham shu o'zbeklar bo'lganki, undan keyin deylik o'zbek degan atama yuzaga kelgan. O'shandan oldin ham Afg'oniston hududida o'zbeklar, ya'ni turkiy xalqlar yashagan. Chunki u paytlar chegara bo'lmagan. Mana Omu daryoni deylik, hozirgi O'zbekiston tomoni Mavrannahr deb aytilgan Turkiston deb nomlangan, yo deylik Turon zamin deb nomlangan. Omu daryoni u tomoni nima bo'lgan? U tomoni Buxoro noibligi bo'lgan, u tomoni Xuroson bo'lgan.
yo deylik Maymana, Antxo'y, Shibirg'on, Balx xonliklari bo'lgan. Mana shular deylik 4 davraga bo'linadi. Birinchisi O'zbekxonning zuhur qilganiga qadar bo'lgan o'zbeklar Afg'onistonda ham va butun deylik mintaqadagi turkiy xalqlar yagona bitta tarixga ega. Undan keyin 14-asrdan boshlab mana shu Oltin O'rda sarkardasi O'zbekxon deylik zuhur qilgandan keyin turkiy xalqlarni katta bir qismi deylik o'zlariga o'zbek nomini ola boshlagan. Shu jumladan hozirgi Afg'oniston hududida ishlaydigan o'zbeklar ham xuddi shunday bo'lgan. Keyingi bosqich Shayboniyxon davri bilan bog'liq. Shayboniyxon masalan Afg'onistonga hozirgi Afg'oniston hududiga Herotgacha borib Safaviylar bilan deylik urushlar, janglar olib borgandan keyin Balxda o'z hokimiyatini o'rnatadi. O'sha davrdan boshlab ham deylik Afg'onistonda keyin Shayboniy hokimiyati deylik qulaganidan keyin ham u yerda o'sha davrda borib qolgan o'zbeklar ham bor. Endi 4-bosqichni biz albatta Rossiyani 1850-yildan boshlab to 80-yillarga qadar muhojir bo'lib, ya'ni qochib chiqib Afg'oniston hududiga borib joylashib qolgan o'zbeklar ham bor. Bularning soni juda oz. Bular deylik o'sha paytda yo xonlar bo'lgan, yo amirlar bo'lgan, yo xonzodalar bo'lgan, yo ular bilan ishlagan deylik qo'shunlar bo'lgan, zodagonlar bo'lgan. Mana shu insonlar, ularning bir qismi Afg'onistonda yashab qolgan, hozir ham ularni o'sha avlodalari o'sha yerda, bir qismi keyin u yerdan Saudiya Arabiston o'tib ketgan, bir qismi Turkiyaga ketgan. Qolganlari deylik o'sha vafot etganlarning hozir o'sha yerlarda maqbaralari bor, qabrlari bor, ziyoratgohlari bor. Bugun umuman internet tarmoqlarida ko'proq maqolalarda ham shu Afg'onistondagi o'zbeklarning o'zbek diasporasi degan atama bilan ataladi-da. Umuman diaspora asli olib qaraganda chetdan kelib qo'ygan, o'zining vatanidan yiroqda yashayotgan bir ko'chmanchilar, u hududga unchalik aloqasi bo'lmagan hududlar. Aynan o'zbek diasporasi emas, aynan etnik qatlam, u yoqda ildizi bir bo'lgan xalq sifatida, u yerning vatani, aslida o'zbeklarning qadimiy vatani sifatida demak talqin qilishimiz kerak. Diaspora degan tushuncha bu yerda u qadar to'g'ri qo'llanilmaydi deb qaraganda xulosamiz shunday bo'ldi. Mana Navoiyni qarang, Navoiyni olib qarang. Navoiy davrida deylik faqat Navoiy Sulton Husayn Boyqaro yashamaganki, u deylik bu yerda hokimiyat qilgan. Ular hokimiyat qilgan bir davrda o'sha yerda shu xalq bo'lganki, shu xalq uchun ular ijod etgan. Yozgan o'nlab deylik, yuzlab asarlar yozilgan shu tilda, shu o'zbek tilida, turkiy tilda deylik. Demak, bular diaspora deyish deylik, o'sha yo o'zbeklarning tarixini yaxshi tushunmagan, o'rganmagan, yo tushunishni istamagan kishilarni deylik, o'sha soxta iddaolari bular. U yerdagi o'zbeklar, masalan, O'zbekistondan keyin eng ko'p sonni tashkil etadigan o'zbeklardan iborat. Taxminan qancha hozir o'zbeklar soni? Birlashgan Millatlar Tashkilotining nazorati ostida aholini ro'yxatdan o'tkazish rasmiy shaklda amalga oshmagan. Afg'onistonda saylovlar bo'lgan, shu saylovlarda qatnashgan deylik, ovozi berilgan ovozlarga qatnashgan insonlarning soniga qarab taxmin etiladi. Yo bo'lmasa rasmiy idoralarda deylik ishlaydigan aholining soniga qarab, yo viloyatlardagi deylik aholining soniga qarab taxmin etiladi. Afg'oniston o'zbeklarini deylik 2-3 tur raqam bilan ifoda etadilar. Ba'zilari 4-5 million deydi, ba'zi manbalarda deylik 5-6 million deyiladi. Ammo Afg'onistonda o'tkazilgan o'sha prezident saylovlarida qatnashgan o'zbeklarni prosent hisobidan olib qaraganda shu 8-9 million atrofida o'zbek borligi taxmin qilinadi. Saylovlarda u yerda asosan deylik erkaklar qatnashgan.
ayollar uyda bo'lgan, umuman ular nima qilmagan, ishtirok etmagan. Endi biz ayollarni ham, bolalarni ham deylik, erkaklarni ham hammasini hisobga olganimizda bizni mana shu olg'a surayotgan raqamimiz, ya'ni haqiqiy raqam bo'lib chiqishi mumkinda. To'g'ri. Yana bir hozir aytib o'tdingizda, tarixiy jarayon shakllanish jarayonida o'zbek xalqi u yerda qo'nim topgan, o'tiroq holatda yashagan, qisman olib qaragan. Va mana shuncha vaqt mobaynida Janubiy Turkiston hududida o'zbeklar haligacha qandaydir Afg'onistonda o'gay farzanday, endi agar aytish mumkin bo'ladigan bo'lsa, shunday holatda yashayapti. Aynan siyosiy hayotga, ijtimoiy hayotga to'liq singib ketmagan, bari ajralib qolgan. Bu sabablar nimalarda? Aynan o'zbeklar boshqa pushtunlar, afg'on xalqi bilan bir yakdillikda, bir etnik qatlam sifatida bir vatanni bitta xalqi bo'lib shakllanib ketmaganligini asosiy sabablari. Bunga men qo'shimcha qilsam, Afg'onistonda hamisha ham turkiylarda o'zbeklarni ta'siri katta bo'lgan. Misol, buni Alisher Navoiydan oladigan bo'lsak va 20-21-asrlarga kelib, misol siyosiy, ijtimoiy, madaniy borada hamisha ham misol Abdurashid Do'stumni olamizmi, etnik o'zbeklardan bo'lgan yoki jurnalistikada Muhammad Olim Ko'xkanda olamizmi, yoki yana adabiyotdan Deboji To'maris bor, yoki mana siz yana siyosiy jabhalarda ham mana hokimiyat respublika davrida 40% ga yaqini yoki undan ortiqrog'i o'zbeklarni tashkil qilgan respublika davridagi hokimiyatda o'sha elchilar Sardor Rahmon o'g'li bor, Ukrainada Afg'onistonda elchisi bo'lgan etnik o'zbek yoki Faryab viloyatining hokimi bo'lgan Sayyid Anvar Saodat. Umuman bundan ko'rib qarasa ham bo'ladiki, Janubiy Turkiston hududi yoki Afg'onistonning 1/3 shimoliy qismlari tarixan turkiylarning vatani bo'lib kelgan. Yoki mana hozirgi holatda ham Tolibon hukumati davrida ham etnik o'zbeklar bor. Abdusalom Hanafiy bosh vazir o'rinbosari. Shu jihatdan olib qaraydigan bo'lsak, bugungi ya'ni Tolibon hukumatga kelgandan keyin o'zbeklarga nisbatan qanday o'zgardi munosabat, undan avval qanday edi? Hozir siz qo'shimcha qilib o'tdingiz, o'sha Afg'on O'zbekiya yoki Janubiy Turkiston shu bilan birga Do'stumiston ham deb atalgan ekan u hududlar ma'lum bir ma'noda. Keling, masalan, hozirgi sharoitda ikkinchi bosqichda hozir o'sha birinchi masalan nega Afg'onistondagi o'zbeklarga 6-barmoq yo bo'lmasa deylik boshqacha bir ko'z bilan qaralgan. Shu afsuski Afg'onistondagi siyosat shunaqa bo'lgan. Men shu narsalar bilan shug'ullangan, shuning uchun ham orqada qolgan. Masalan, biz deylik bir xonada turli deylik millatga mansub insonlar masalan dars qilib turgan bo'lsak, o'sha xonadagi chiroq deylik, masalan, kimgadir taalluqli bo'lsak, o'sha chiroqni boshqa bittamiz o'chirib qo'ysak, faqat u qorong'ida qolmaydi, hammamiz qorong'ida qolamiz. Afg'onistondagi vaziyat shunday bo'lgan. Faqat biz deylik shu boshqalarni chirog'ini yorug'ligiga deylik chidolmaganmizda, o'zimizda bo'lmagan yorug'lik bizda yo'qmi? Boshqada ham bo'lmasin deb qorong'ida qolib kelaverganmiz. Hozirga qadar shunday. Masalan, o'zim icholmagan suvni to'kishim kerak degan ma'noda siyosat yuritib kelingan. Buni hozir men shunday qilib aytayapman. Buni men aytsam aytmasam deylik, buni tarix aytadi, buni xalq aytadi, buni yoshirib bo'lmaydi. Masalan, har qanday illatni ustini yopib ketsak, u bir kun deylik, undan kuchliroq, yomonroq illatga aylanib deylik, o'lgirishi mumkin. Buning uchun Afg'onistonda o'zbeklarni o'zlarini noibil hukumalari bo'lgan, o'zlarini xonliklari bo'lgan. Mana Rossiya deylik, imperiyasi deymizmi, 1880-yillarga qadar Omudargacha hujum qilib kelganda o'sha yerda hujumini to'xtatgan. Keyin u tomondagi shimoldagi yashaydigan o'zbeklar yo turkiy xalqlar deylik, Omu daryoni u tomonida qolgan va o'zlarini xonliklarini davom ettirgan. Ammo deylik markazda, Kobulda pushtunlarga taalluqli deylik xonliklar janubda deylik xonliklar vujudiga kelgan. U xonliklar
mana shu vaziyatdan foydalanib Afg'onistonni shimoliga deylik o'zlarini ta'sirini o'tkazishga boshlaganlar. Ular Afg'onistonni shimolidagi o'zbeklarning madaniyatiga, o'sha ilm fanniga deylik ega bo'lmaganliklari uchun birinchi navbatda deylik bularni yozma adabiyotlari, bularni deylik kitoblari, mana shularga hujum boshlaganlar. 1929-yilda aynan deylik mana shu o'zbek xonliklarini bo'ysundirish uchun Muhammad Gulxon degan deylik bir hokimni, u hokim faqat hokim emas, u hokim markaziy ya'ni Kobul hukumatining maxsus vakili sifatida deylik shimolga kelgan. Shimoldagi xonliklarni birinchi deylik markazga bo'ysundirishga boshlagan. Janubdan Pushtun millatiga mansub qavmlarni deylik xalqlarni shimolga ko'chirib kelgan. Bularga deylik yer bergan, qurol bergan, pul bergan. Keyin mahalliy xalqni, ayniqsa o'zbeklarni va tojiklarni deylik, qarang, o'sha paytda eng noyob qadimiy qo'lyozmalarini, toshbosma asarlarini hammasini sotib olgan, juda arzon pulga sotib olganda hammasini yo'qotgan. O'shani natijasida hozir ham, endi sizni savolingizga kelsak, hozir ham Afg'onistonda aynan o'sha siyosatni oqlab, o'sha siyosatni ketidan boradigan insonlar yo'q emas. Ayni tafakkurda bo'lgan shaxslar yo'q emas. Ustoz, masalan, ko'plab ijtimoiy tarmoqlar albatta yuksaliryapti. Yangi bugun xabardorlik masalasi oson, o'sha Daryo deymizmi, Qalampir birinchi navbatda olib chiqishyapti. Janubiy Turkiston o'zbeklari bugungi o'zbeklarning hayotidan, ijtimoiy hayoti, umuman kundalik hayotidan qay darajada xabardor? Ijtimoiy tarmoqlar orqali deymizmi yoki umuman internetda teledasturlar qanday uzatiladi, masalan televideniye yetib boradimi ularga va ular xabardorligi qay darajada va bunga munosabati, bugungi kundagi O'zbekiston aholisini yashash tarziga bo'lgan munosabati, yutuqlardan xursandchilik albatta qaysi jihatdan, qanday jarayon u yoqda? Sun'iy intellekt, digital dunyo hozir deylik hamma narsani osonlashtirib qo'ygan. Men xursand bo'ladigan bir jihat shuki, Afg'oniston yoshlari biladimi, bilmaydimi, deylik mana shu majoziy dunyoda, shu ijtimoiy tarmoqlarda o'z ona tilida, o'zbek tilida, bu arab alifbosi asosidagi yozuvdami, lotin yozuvdami, baribir o'z tilida yozadi. Yaxshi yozadimi, yomon yozadimi, o'z tilida yozadi. O'z tilida gapiradi. Chunki ular uzoq muddat deylik og'ir siyosatlar ostida yashab kelgan. Tilini, yozuvini yo'qotish darajasiga kelib qolgan. Chunki ular biladi, o'sha qadrini biladi. Butun dunyo o'zbeklari mushtarak bitta tarixga egaligini biladi, tushunadi. Bularni deylik, o'sha kelajagi ham, hoziri ham bir bo'lishiga deylik, ular tarafdor hammasi. Ammo buni o'zi yetarli emas-da. Buni o'zi yetarli emas. Masalan, 2,5 asrdan ortiq bir davr ichida Afg'oniston o'zbeklari yozma adabiyotdan mahrum bo'lgan xalq. Aytdimki, masalan, shu ayniqsa 1929-yildan boshlab to 50-yillarga qadar bularni o'sha bor yozma adabiyotlari ham hammasi olib yo'qotilgan, o't qo'yilgan. Undan keyin bular hatto ko'chada chiqib, deylik, o'z tillarida gapirishga ham deylik sharoit bo'lmagan, qo'rqib qolganlar. Faqat o'ylarida gapirishgan. Biz yoshligimizda ham 20-asrda ham deylik
biz ko'chalarda ozod bunday erkin o'z tilimizda gaplasha olmasdik. Ayniqsa boshqa viloyatlarga borganimizda. Keyin o'sha bizdan oldin va bizni davrimizda shunaqa bir yo'lni tanladikki, biz bundan keyin o'z ona tilimizda shunchalar ko'p va xo'p, shunchalar deylik, baland ovoz bilan gapiraylikki, boshqalar ham bizni tilimizni o'rganishga havas qilsin degan bir shior bilan chiqqanmiz. O'shanda ham bizni eshitgan boshqa tildagi o'sha afg'onistonliklar bu qilding bilding, bu qanaqa til deb bizga nima qilganda murojaat qilgan. Bu eng tarixiy binolarni bunyodini qo'ygan insonlarning tili. Eng ko'p asarlar yozib qoldirgan yozuvchi shoirlarning tili. Va eng go'zal madaniyatga, urf-odatga ega bo'lgan qavmni tili, xalqni tili deb tushuntirganmiz. Va shundan keyin sekin asta deylik o'rgana boshlaganlar. Hatto shu darajaga olib kelganmizki, mana o'tgan 20 yil ichida Pushtun millatiga mansub bo'lgan prezidentlar ham deylik tabrik so'zlarida o'zbekcha qo'llashni va tabriklashni eplaganlar. Mana siz hozir aytdingiz, bu menga yangilik bo'ldi. Buxoro amirligiga Afg'onistonda o'sha o'zbeklar yashaydigan hududlari kirgan. Buxoro amirligi endi ruslar tomonidan ishg'ol qilingandan keyin Afg'onda o'zbeklar o'zi xonlik barpo etdi deyapsiz. U qaysi xonliklar bo'lgan? Birinchi savol shu. Keyingisi, agar Rossiya imperiyasi bugungi kunda o'sha Janubiy Turkiston hududlarini ham bosib olganda, balkim sovetlar parchalangandan keyin u hududlar ham bugungi O'zbekiston hududida bo'larmidi? Bunga siz qanday fikrdasiz? Hozirgi sharoitda, masalan, sovetlar bosib olgan hududlarni hozirgi sharoitidan kelib chiqib deylik javob beradigan bo'lsam, savolingizga balkim ha deb javob bergan bo'lardim. Ammo mustamlakani o'zi deylik katta bir fojialigini inobatga olgan holda yo'q deb javob bergan bo'lardim. Lekin hozirda o'zida ham Afg'ondagi o'zbeklar mustamlakada qolmayaptimi? Yo'q, buni mustamlaka deya olmaymiz. Hozirgi Afg'onistondagi masalan o'zbeklarga nisbatan vaziyat bu mustamlaka vaziyati emas, ammo undan og'irroq vaziyat desak ham bo'ladi. Mustamlakani deylik o'sha o'z nomidan kelib chiqib, unga tan berishga qoyil bo'ladi inson. Ammo siz mustamlaka bo'lmay turgan bir paytingizda sizni yozuvlaringiz o'chira boshlansa, siz deylik tahsil olgan ona tilingizda sizga ish berilmasa, buni deylik tushunish juda og'irda. Buni tushunish og'ir bo'ladi. Ammo bu o'tkinchi deb o'ylayman bu narsalarni. Bu narsalarni o'sha anglab yetolmaydigan odamlarni xatti harakati deb bilaman. Va bunday narsa hech bir dunyoda natija bermagan va bu Afg'onistonda ham bu natija bermaydi. Rahmat ustoz. Shu yerda bitta savolim bor edi. Misol bizni O'zbekistonda ayni vaziyatda qaraydigan bo'lsak, xalq orasida etnik jihatdan bo'linishlar yo'q. Ya'ni qabila urug' munosabatlari, deylik avvalda misol u Qarluqlar, O'g'uzlar yoki Minglar, Kenagaz, Qirqlar albatta bo'lgan urug' qabila shakllari. O'zbekistonda hozirgi kunda endi ma'lum bir hududlarda albatta o'zim mana bu urug'danman, Qirqlardanman, Minglardanman deb aytishadi. Lekin Afg'onistonda men kuzatishlarim bo'yicha mana shunday narsalar saqlangan. Deylik laqaylar alohida bir qishloqda yashashadi. Ana o'zbeklarning etnik bo'linishi qay darajada yoki bir Hazoralar degan bo'linish ma'lum bir etnik qavmlar bor. U yerda qay darajada bo'linish qabilaviy munosabatlar? Afg'onistonda yashaydigan hamma qavmlarning ichida etnik bo'linishlar bor. Afg'onistonda mana masalan rasmiy jihatdan olib qaraganda 36 ta qavmdan bahs etiladi. Ammo deylik ilmiy tadqiqotlarga qaraganda 70 dan ko'ra ko'proq, 70 dan ham ortiq qavmlar bor. Mana shu 36-40 ga yaqin qavmlarning ichida etnik bo'linishlar bor.
ammo shaharlangan sari deylik bu etnik bo'linishlar yo'qolib ketyapti. To'g'ri, Mo'g'ullar deb ham bor u yerda, Alaqaylar deb ham bor, Naymanlar deb ham bor, lekin bor bular. Masalan, bular hammasi kelib deylik bitta o'zbek degan atama bilan xulosa bo'lyapti. Endi atroflarda yashaydigan xalqlarda, qavmlarda yo o'sha qabilalarda bu saqlanib qolgan. Masalan, turkmanlarda bor shunaqa saqlanib qolgan. Turkmanlarda hali ham bu yumut deydi, bu arsari deydi, mana shunaqa bu umari deydi, bular bor. Ammo o'zbeklarning ichida o'zbeklar nisbatan shaharlashgan bo'lganligi uchun bu narsalar atroflarda kuzatiladi, ammo shaharni o'zida yo'q. Mana mendan ba'zi so'rab qoladilar ayrim, siz qaysi urug'dansiz deb, barlosmisiz, nimasiz debdi. Ammo men to'g'risi bilmayman. Shaharlashgan o'zbeklar bilmaydi. Men o'zbekman deyman. O'zbekistonda ham deylik, masalan, siz shaharli o'zbeklardan so'rasangiz urug'ini bilmaydi. Ammo atroflarda bilishi mumkin. Afg'onistonda ham xuddi shunday. So'ragan sababi Abdurahmon aynan o'sha Afg'onistonda bilamiz. Endi ularda shoirlari, ba'zi she'rlari, qo'shiqlari bizning hududlarda ham mashhur va bizni bilishimiz, tushunchamiz bo'yicha ularda misol Muhammad Shayboniyxonga nisbatan qanaqadir ularni ulug'lash, bizda deylik Amir Temur siymosi, Zahiriddin Muhammad Bobur siymosi kundalik mavzuda yuqori o'rinda qo'yiladi albatta bizni tarixiy shaxslar sifatida. Afg'onistonda yoki bizni tushunchamizda shundaymi? Shayboniyxon siymosiga hurmat, e'tibor boshqacha. So'rsangiz aslu nasab, mendan zamon farzandiman. Millati o'zbek buyuk soyib qiron farzandiman. Menga shoirlik maqom, midur Navoiydan nishon. Ham shijoatda ulug' Shayboniyxon farzandiman. Shu sababdan aynan ular o'zlariga uni siymo qilib olishgan, qahramon sifatida olishganmi? Shu borada savol bermoqchi edim, aynan etnik kelib chiqish borasida. Qarang, biz tarixda o'tgan shaxslarimizga deylik, yaxshi yomon munosabatda ayniqsa biz yaxshi yomon munosabatda bo'lmasligimiz kerak, birday munosabatda bo'lishimiz kerak. Masalan, men qarang, Hamza Akimzoda Niyoziyni deylik, hozir O'zbekistonda yomon ko'radilar. Hamza Akimzoda Niyoziy u tarixiy shaxs. O'sha davr uchun deylik, o'sha davr uchun kurashgan, o'sha davrning taqozosi shu bo'lgan. Deylik, u bundan keyin mana bunday davr keladi deb u davrga qarshilarni ham biz yomonlayapmiz. Bular bosmachi bo'lgan, u bo'lgan, bu bo'lgan deb. O'sha davrga deylik mos ishlaganlarni ham deylik hozir deylik safimizdan chiqaryapmiz. Bu deylik tarixga to'g'ri yondashish bunaqa bo'lmaydi deb o'ylayman-da. Masalan, Shayboniyxonni deylik Afg'onistonda xalq sevishi, Shayboniyxon ham bizga deylik xuddi Timurga, Boburga o'xshagan bitta sarkarda bo'lgan. O'zbekistonda ham deylik uni to'g'ri o'rganilishi kerak. To'g'ri, masalan, har qanday sarkarda o'zini hokimiyati uchun hatto o'zini o'g'liga qarshi ham kurashgan. Uni deylik biz sen bunga qarshi kurashgan ekansan deb, masalan, Shayboniyni Boburga qarshi kurashgan ekan deb Boburni sevib Shayboniyni sevmaydigan bo'lsak, biz tarixga to'g'ri baho bermaydigan bo'lamiz. Afg'onistonda xuddi shunday. Misol biz o'zimizni o'zbek deb bilamiz, lekin aynan o'zbek terminini ham olib kelgan Shayboniy hisoblanadi. Albatta. Ildizi millati bir bo'lgan o'zbeklar, ikki mintaqada joylashgan o'zbeklar haqida gaplashyapmiz. Mana siz Janubiy Turkiston o'zbekchasida gapiryapsiz. Boshqa umuman bir millat emas, bitta millat. Janubiy Turkiston o'zbekchasida gapiryapsiz va sizni bemalol biz tushunyapmiz. Bizni ayirgan jihat faqat chegaralar bo'lmagan. Misol Amudaryo bo'lmagan. Amudaryoda u toyada, u qirg'og'ida biz bugungi respublika o'zbeklari yashasa, u yoqda Afg'onistonda qolgan o'zbeklar yashayotgan bo'lsa ham biz bir tilda gapirishyapmiz. Hatto bir fikrda ham fikrlayotgan bo'lishimiz mumkin. Lekin bizni aynan mana shu chegaralardan tashqari yana bitta katta omil ayirib turadi, bu alifbo masalasi. Agar alifbo bizni ayirmaganda ham biz hozir yaqinligimizni yo'qotib qo'ymagan bo'lardikki, bizni kitoblarimizni
bizni o'sha tele dasturlarimizni deymizmi yoki bizni xat xabarlarimizni bemalol ikkalamiz o'qiy olgan bo'lardik. Aynan mana shu jihatga siz qanday qaraysiz? Bugun afg'on o'zbeklari arab alifbosiga asoslangan o'zbek tilida yozib gapirayotgan bo'lsa, bu yoqda o'zbeklar lotin alifbosiga asoslangan alifboda yozib gapirayotgan bo'lsa, bu ayrishlikning qanday oqibatlarga olib kelgani haqida gapirib bersangiz. Dunyoda tillar bor ekan, ular o'z alifbosiga ega bo'ladi. Endi biz deylik, mustamlaka davrida hayot kechirgan insonlar sifatida o'sha deylik, uni tobe qilish uchun uni alifbosini, tilini deylik, albatta tozalash kerak bo'lganda. O'sha sababdan bu yerda boshida lotin, undan keyin kiril, undan keyin deylik yana lotin bo'lgan. Men istardim butun dunyo o'zbeklari uchun xuddi til bir tur bo'lgani kabi alifbosi ham bir tur bo'lsa, bular bir-birini anglashi, bir-birini deylik tushunishi, bir-birini yozuvidan foydalanishi, adabiyotlardan foydalanishi juda oson kechardi. Ammo afsuski, qarang, turkiy xalqlarning bir katta bo'limi deylik Uyg'urlar u yerda arab alifbosini unli tovushlarga asosan bo'lib deylik ishlatadilar. Uni o'qish deylik janubiy o'zbek tilida gaplashuvchi insonlar uchun ham qiyin, boshqacha bir alifbo bo'lib qolgan. Janubiy o'zbek tilida ishlatiladigan, qo'llanadigan alifbo bu o'sha eski arab yozuvi yo fors arab alifbosi yozuvi asosidagi alifbo. Men bu yerda O'zbekistonda katta bir sonlik deylik xalq bu yerda lotin alifbosini ishlatadi. Xo'p, eski avlod bu yerda ham deylik kiril alifbosini hanuz nima qiladilar, ishlatadilar. Hatto ayrim gazetalar ikkita tilda nimada alifboda ham chiqar ekan. Mana shu xalqimiz deylik butun dunyodagi o'zbeklar, turkiy xalqlar bir kun borib hammasi bitta yozuvga ega bo'ladi, bitta yozuvli xalq bo'ladi degan tushunchadaman va bu bo'ladi ham. Buni biz istasak istamasak deylik o'sha taraqqiyot buni istaydi. Hozirgi sharoitda bugun shuni deylik, shunday qilaylik, keling hamma bitta alifboda bo'lsin desak, bu imkonsiz bo'lib ko'rinadi-da. O'zbekistonda bo'lishi mumkin, chunki O'zbekiston deylik, masalan, shu lotin alifbosiga o'tganda ham davlat deylik qarori bilan shu ish amalga oshdi. Boshqa mintaqadagi o'zbeklarni o'zini mustaqil davlati bo'lmaganligi uchun ular o'sha davlatdagi alifboga tobe bo'lib yashaydilar-da. Afg'onistonda ham xuddi shunday. Afg'onistonda arab yozuvidagi yozuv ikki jihatdan deylik o'zgarishi hozircha qiyin bo'lib tuyuladi. Bittasi din alifbosi bo'lganligi uchun, ikkinchisi siyosiy hokimiyat alifbosi bo'lganligi uchun. Bo'lmasa, masalan, alifbo o'zi taraqqiyot garovi emas. Masalan, biz bu alifbodan bunga o'tsak rivojlanib ketamiz degan tushuncha bu tilshunoslikka to'g'ri kelmaydigan tushuncha. Alifbo faqat osonlashtirish yo'li deb tushunsak bo'ladi. Taraqqiyotda deylik Xitoy deylik o'sha o'zini alifbosi bilan taraqqiy etadi, Rossiya o'z alifbosi bilan deylik, Arab o'z alifbosi bilan, biz o'z alifbosimiz bilan taraqqiy etamiz. U taraqqiyot bizga alifbo qulaylik keltirishi mumkin. Afg'onistondagi o'zbeklarni ham deylik qulaylik tomonlarini o'ylasak, ular uchun ham deylik mana shu yagona turkiy alifbo qaysi alifbo bo'lsa, ular uchun ham mana shu alifbo bo'lsa juda ma'qul bo'lgan bo'lardi. Ammo birinchidan o'sha alifboni deylik turkiy xalqlar, turkiy davlatlar o'zlari kelishib deylik o'sha alifboni qabul qilsa, bu sekin asta deylik boshqa nimalarga ham ta'sir etishi mumkin. Mintaqadagi boshqa o'zbeklarni yozuvlariga ham ta'sir etishi mumkin degan fikrdaman.
Ustoz, aynan sekin shu mavzuga kelyapmiz. Aynan bugungi kunda jamoatchilikka ma'lum Afg'onistondagi o'zbek tiliga bo'layotgan munosabat. Aynan bir necha yillardan beri davom etayotgan munosabat va bizni rasmiy idoralarimiz tomonidan ijtimoiy tarmoqlarda xalqqa endi ma'lumotlar berilyapti, albatta vaziyat to'g'risida, o'zi nima ishlar bo'lyapti, holat qanday, qaysidir manbalardan ma'lumot olyapmiz, lekin aslida Afg'onistondagi o'zbek tiliga bo'lgan ayni damdagi munosabat qanday? O'sha jarayon ichida bo'lgan inson sifatida, Afg'onistonda vaziyatni, xalqning orasidagi holatni ko'rgan inson sifatida vaziyat haqida o'z fikrlaringizni bildirsangiz. Afg'onistonda hozir ham deylik 6 ta 7 ta universitetlarda o'zbek tili adabiyoti bo'limlari mavjud. Ammo afsuski o'zbek tili adabiyoti bo'limlaridan chiqqan insonlarga ayni o'z sohasida ishlash va ish topish muammo bo'lyapti. Hozirgi hokimiyatdan oldingi davrda Afg'onistonni 9 ta viloyatida 950 ta maktabda o'zbek tilidan ona tili sifatida dars berilgan. Asosan o'zbeklar Afg'onistonning asli 14 viloyatida yashaydi, ammo 9 viloyatida aksariyat aholini tashkil etadi. Bu Foryob viloyatidan to Badaxshongacha bo'lgan shu shimol Afg'onistonning shimol va shimol sharq viloyatlari. Eng deylik oz maktablar soni 30 ta maktab Samangon viloyatida bo'lgan bo'lsa, eng ko'p maktablar soni o'zbek tilida dars o'tiladigan maktablar soni 450 ta Foryob viloyatida bo'lgan. Men o'zim deylik Maarif vazirligini o'sha detalariga kirib qidirganimda, Afg'onistonda bo'lgan paytimda 970 ta maktabda o'zbek tili adabiyotidan dars o'tilgan. Ammo rasmiy deylik ma'lumotlarda deylik shu narsa qayd etilgan. O'sha vazirlik ma'lumotlarida, detalarida. Ammo amalda shunaqa bo'lmagan ekan. Amalda bu miqdor juda ham oz bo'lgan. Ayniqsa Balx viloyatida 80 ta maktab deb ko'rsatiladi, ammo Balx viloyatida 30 ta maktabda ham bo'lmagan ekan. Bular faqat shu ro'yxatda ko'rsatilgan u shu bilan deylik u maktablarda bular joriy etilmagan. Hozir sharoitda bu doira yanada qisqargan. Maktablarda zarur bo'lgan, kerakli bo'lgan o'zbek tili adabiyotdan darsliklar ham yetishmayapti, yo'q ham, chiqmayapti. Chunki bir o'tgan hokimiyat davrida chiqib qolgan darsliklar, o'sha darsliklar ular hozir o'zgarmagan ham, yangilanmagan ham, ammo ularni ko'piga deylik hozirgi siyosat ruxsat ham bermayapti, chunki u yerdan o'sha darsliklardagi juda ko'p deylik ana o mavzular olib tashlangan. Bu o'zbek tiliga bo'lgan o'sha davlat miqyosidagi himoyani deyarli yo'qligidan dalolat beradi. Ammo o'zbek tiliga o'zbek xalqining o'zi oldingidan ham ko'ra ko'proq deylik qiziqish bildirayotgani bu quvonarli hol. Buni katta nimasi ham deylik, sababchisi ham mana shu O'zbekistondagi rivojlanish, O'zbekistondagi o'zgarishlar, O'zbekiston o'sha ijtimoiy tarmoqlarda berilayotgan ma'lumotlar, chiqayotgan xabarlar deylik, bular hammasi eski paytda faqat televideniyaga bog'liq bo'lib qolmaganligi uchun xalqqa yetib boryapti. Xalq bundan ruhiyalanyapti. Masalan, O'zbekiston, Afg'onistondagi o'zbek tili bo'yicha, madaniyati bo'yicha O'zbekiston hukumatı befarq emasligini deylik, ular eshityapti, ko'ryapti, sezyapti. Shu sababdan qiziqish deylik kun sayin ortib boryapti. Ammo buni o'zi yetarli emasda. Afg'onistondagi o'zbeklarni, butun dunyo o'zbeklarini deylik, katta bir qismi ekanligini biz esdan chiqarmasligimiz kerak. Bir paytlar deylik,
Turkiyada shunday bir shoir bo'lganki, turklardan boshqa do'sti yo'q deb. Ammo hozir qarang, hozirgi zamonda turklarni butun dunyo deylik do'sti degan bir shoirga aylangan shu narsa. Turklar deylik butun dunyo vositachilik, butun dunyoda deylik hozir qurilishlar olib boradi, butun dunyoda butun dunyo deylik turklar bilan aloqa o'rnatgan, tijorat qilayotgan. Rossiya bilan Ukraina masalasida ham vositachilik qiladi hammasini. Bitta deylik Omu daryoni shimol tomonidagi va janub tomonidagi yashaydigan o'zbekni hech qanaqa farqi yo'q. Faqat farqi nimada? O'tgan davrlardagi siyosat deylik tilimizga o'tkazgan ta'siridan boshqa hech qanaqa. Ovqatimizda farqi yo'q, kiyimimizda deylik, so'zimizda hech qanaqa. Faqat tilimizdagi leksik qatlamda vujudga kelgan farqlar bor. Shimoliy o'zbek tiliga deylik, rus tili orqali kirib kelgan so'zlar juda katta deylik, uya qo'ygan. Janubiy o'zbek tiliga deylik, fors tili orqali deylik kirib kelgan so'zlar juda katta ta'sir ko'rsatgan. Bir paytlari o'zbeklarni ham deylik ta'siri Afg'onistonda shunday kuchli bo'lganki, u tojiklarga ham Afg'onistonda yashaydigan fors tilida gaplashuvchilar, so'zlashuvchilar xalqlarga ham o'zbekcha fe'llar o'tgan. Masalan deylik, faqat ot yo deylik sifat yo ravush emas, nimani tilning deylik fe'l qatlamidan ham deylik so'zlar kirib borgan. Masalan ko'tar degan so'zimiz bor, ko'tar. Shu deylik shimolda yashaydigan forsi zabon xalqlarga ko'tarku deydi. Masalan qopni ko'tarku, ya'ni ko'tar degani shuni bizga. Yo haydamoq borku, hayku deydi. Hayku, ya'ni haydagin degani. Qarang, shu fe'llar ham o'tib qolgan. Xuddi O'zbekistonda o'zbek tilining leksik qatlamini 40%ni fors, arab yo chetdan kirgan so'zlar tashkil etgani kabi Afg'onistonda ham deylik 40-45% so'zlarni, o'sha leksik qatlamni deylik fors, arab yo lotin, ingliz tillaridan kirgan so'zlar tashkil etadi. Hozir Abbos aka yaxshi gapni aytdi. Afg'onistondagi o'zbeklar o'gay deb. Xuddi shunday Afg'onistonda o'zbeklar o'zbeksan deb chekkaga surilsa, O'zbekistonda afg'onsan deyiladi. Bunga misol o'sha asosan Termizda yashaydigan afg'onistonlik o'zbeklar afg'on deyishadi-da. Misol televideniyada ular intervyu beradi, Surxondaryo TVga deymizmi, intervyu beradi-da. Afg'onistonlik talaba yoki afg'onistonlik tadbirkor deb qo'yadi. O'zbek tilida gapiryapti va fikr uyg'onadi, ha bu afg'onistonlik forsi zabon bir odam ekan, O'zbekistonga kelib o'zbek tilini o'rganadi. Yo'q, u afg'onistonlik o'zbek talabasi deb yozish kerak. Yoki bir afg'onistonlik o'zbek tanishim bor, u aytgan, men Termiz universitetiga o'qishga kirdim, lekin menga viza berishmadi. O'zbekiston viza bermadi menga. O'zbek tilini bilaman, shu o'qishga kirdim, o'zbekman, lekin viza bermadi. Hozir Germaniyada. Savolim shundan iborat, siz O'zbekistonga qachon kelgansiz? Sizga ham shunaqa millatchilik qilganmi, o'zbek qilishganmi O'zbekistonda? Sen afg'onsan deb. Men masalan Afg'onistonda ham shaxsan meni o'zimga millatchilik qilganini hech eslolmayman boshqa xalqlar. Va O'zbekistonda aslan masalan men O'zbekistonda yursam boshqalar ya'ni O'zbekistonni hurmatga sazovor bir insoni sifatida menga munosabatda bo'lishadi. Hech men O'zbekistonda meni bitta Afg'onistonlik chet ellik deganini men umuman eslolmayman-da. Umuman eslolmayman. Balkim yuzimni ko'rinishi shunaqa bo'lsa kerak, yo qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar. Ammo bu yerda boshqa bir narsa borda, Afg'onistonda mamlakatning nomi Afg'on deb qabul qilinishida deylik bir mulohazaviy fikrlar bor aslida. Butun deylik o'sha Afg'oniston turli qavmlarning orasida shunday. Bobur o'z nimasida, Boburnoma asarida deylik shunday bir narsani eslaydi-da. Afg'onistonga borgandan keyin aytadi, bu yerda shunday bir qavmni uchratdim deydi.
onani mo'r deb aytadi, opani lo'r deb aytadi va boshqani nur deb aytadi. Ular afg'on deydi. Ana o'sha afg'on pashtun bo'ladi. Afg'on degani deylik, Afg'onistonga nom berilgan, o'sha qavmni nomi berilgan. Pashtu tilida gapiradigan qavmni nomi afg'on bo'lgan. Ana o'sha afg'on hozir Afg'oniston, ya'ni Ston joyini anglatadigan nima affix qo'shimcha. Nima pushtunlar endi qarang, pushtunlar o'zini pushtun deb aytadi, ammo o'sha afg'onlar gapiradigan o'sha tilda gapiradi. Butun Afg'onistondagi hamma pushtun emas, butun Afg'onistondagi hamma xalq asosiy qonunda deylik afg'on deb belgilangan. Afg'onistonda kim yashasa, u afg'ondir deb. Aslida deylik bu ya'ni o'sha paytdagi o'tkazilgan zo'm siyosatlardan bittasi. Afg'oniston deylik bitta qavmni nomiga berilgan bo'lsa, Afg'onistondagi hamma yashaydigan afg'on bo'lmaydi, afg'onistonlik bo'lishi mumkin. Xuddi O'zbekistonda ham masalan O'zbekistonda rus yashaydi, rus bor, tojik bor, deylik, masalan qozoq bor, turkman bor, bular o'zbekistonlik hammasi. Afg'onistonda qonun hujjatlari bilan bog'liq bo'lgan masalalar, aynan til masalasida qonun hujjatlarida belgilangan me'yorlar qanday? Ya'ni pushtun tili, dari tillar, davlat tili, lekin o'zbek tili bo'yicha yoki tojik, fors tillari bo'yicha qonun hujjatlarida qandaydir bir bandlar keltirilganmi maxsus qo'llanish borasida? Mana toliblar tuzumidan oldin Afg'onistonning asosiy qonunining 16-moddasida pushtu va dari tillari davlat tili, undan keyin o'zbek, turkman, Pashai, Baluchi, Nuristoniy va Pomiri tillar shu tillarda so'zlashuvchi aholi ko'p yashaydigan mintaqalarda 3-rasmiy til deb belgilangan. O'shalar yashaydigan mintaqalarda o'sha paytlarda deylik, hatto davlat rasmiy hujjatlarini ham siz o'sha 3-tillar vakillari ko'p yashaydigan davlatlarda o'sha tillarda olib borishingiz mumkin bo'lgan. Ammo hozir u sharoit, u asosiy qonun umuman o'rtadan ketdi. Hozir shariat qonunlari bo'yicha ish olib boriladi. Hozir deylik, mana yangi hokimiyat davrida asosiy qonun hozirgacha tuzilmagan. Qonun nuqtai nazaridan deylik, hozir o'sha sobiq 3-rasmiy tillarga hech qanday bir maqom berilganini biz iddao eta olmaymiz. Shunday yo shunday emas deb. Ammo mahalliy aholi o'z hokimiyatlari bilan deylik, o'z tilida gaplashadi. Rasmiy hujjatlar 2 tilda olib boriladi, yo pushtu yo fors tillarida. 2 tildan bittasida olib boriladi. Mabodo deylik, sudda sudlanadigan o'z ona tilidan boshqa tilni bilmasa, mana shu 2 tildan bittasi tarjimon orqali deylik qabul qilinadi. Chunki aynan mana shu yaqinda Samangan viloyatidagi o'sha universitet peshtoqidan so'zlar olib tashlanishi o'rniga shu pushtun, dari, ingliz tillarida qo'yiladi degan farmonlar berilishi aynan bir qonun doirasiga, mana bir buyruqqa asoslanganmi degan ma'noda shu savolni bergandim. Chunki ko'p manbalar aytishdiki, butun Afg'onistonda shu 3 ta tilda qo'yiladi peshtoqlarga pushtun, dari va ingliz tillarida degan ma'lumotlarni aytishdida. Demak, bu borada aniq bir nima yo'q. Yo'q, xuddi shunday masalan qanday bir hukumat qaror chiqargan bo'lishi mumkin. Shu 3 tilda qo'yilsin degan qaror chiqargan bo'lishi mumkin. Ammo qarang, yana men o'sha suhbatimizning boshidagi gaplarni takrorlashga majburman. Mana shu deylik bitta lavhadan bitta nomni tushirib deylik, boshqa tilda u nomni qo'yish shu ilm dargohi uchun yo shu siyosat uchun, shu mamlakat uchun qanday deylik taraqqiy vositasi bo'lishi mumkin, qanday muammoni hal qilishi mumkin, qanday deylik olg'a ketishiga sabab bo'lishi mumkin.
Holbuki deylik, o'sha viloyatdagi lavhaga inglizchani o'rniga o'sha viloyatda yashaydigan ko'p sonli aholini tilini yozsang, sen o'sha aholiga deylik marhamat qilgan bo'lasan va aholi deylik seni olib boradigan siyosatingga deylik yordamchi bo'ladi, qo'llab-quvvatlaydi va shu hukumat, shu hokimiyat bizning hokimiyat ekan degan tushunchaga keladi. U viloyatga deylik balkim 5 yilda, 10 yilda bitta chet ellik borar, u universitetning nomi ingliz tilida yozilgan, ha buni shunday deb. U viloyatga boradigan sayohatchi deylik so'rab ham olib deylik shu universitetni bilishi mumkin. Ammo kunda har kun o'sha universitetni lavhasini ostidan deylik universitetga kiradigan deylik o'zbek uchun, o'zbek talabasi uchun o'zbekcha yozilgan nom bo'lsa, u qancha zavqlanadi, u qancha deylik ruhlanadi, buni nazarda tutish kerak. O'sha eski deyapman, mana bu o'tgan hokimiyat davridan men aytardim. Qarang, biz pushtu zabon viloyatlarda ham o'zbek tili darsligini kiritishimiz kerak. Tildan, o'zbek tilidan dars berishimiz kerak. O'zbek tilini o'rgangan afg'onistonlik talaba kamida deylik 50 million dunyoda aholi bilan deylik bemalol muloqot qilishi mumkin. O'zbek tili mana shu turkiy tillar ichida deylik bir o'rta til vazifasini bajaradi. Buning ichida arabcha, forscha so'zlar ko'p bo'lganligi uchun hamma tushunadi buni deb shu takliflar bilan biz hokimiyatga chiqqanmiz o'sha paytda. Bitta ingliz yo bo'lmasa rus yo ispan tilini deylik kiritib o'qitamiz maktabda. Ammo o'zimizni deylik 50 million aholiga ega deylik o'zbek tilimizni nima qilamiz? O'sha viloyatga olib bormaymiz. Faqat shu tilga mansub insonlar, talabalargina deylik o'qisin degan niyatdamiz. Bu to'g'ri siyosat emas va hozir ham deylik men buni to'g'ri siyosat deb bilmayman. Tarixga ham qaraydigan bo'lsak, bugungi 40 million o'zbek vatandoshlari bilan Afg'onistondagi 10 millionlik Afg'onistondagi o'zbeklar bilan bog'liq bo'lgan taqdir, tole faqat turkiylar uchun begona emas. Xuddi shunday holat Ozarbayjonda ham bo'lgan. Bo'lib turibdi hozir ham. Bugungi Ozarbayjon Respublikasida 10 milliondan ortiq ozarbayjonliklar yashasa, Eronda 30 milliondan ortiq ozarbayjonliklar va bizni ikki o'zbek, ikkita davlatda yashaydigan o'zbeklarni Amudaryo ayirib turadigan bo'lsa, bu yoqdagi Ozarbayjon turklarini Araks daryosi, Xudofarin ko'prigi bog'lab turadi, Araks daryosi bo'lib turadi. Savol shundan iborat, turkiylar hamisha ham muzaffar bir millat sifatida tanilib kelgan turkiylarni bugungi kunga kelib bu holatga kelib qolishidagi fojia nimada? Juda qiziq savol, juda o'rinli savol. Kamida 16 ta imperiyani boshqargan xalq nega bunga tushib qoldi degan savol haqiqatan deylik qiziq savol. Qarang, men tarixchi emasman, ammo tarixga qiziqaman. Har qanday deylik sharoitni vujudga kelishiga deylik faqat bir tomonlama tashqi kuchlarni ayblash yetarli emas. Mana bitta misol keltiraman. Afg'onistonda deylik 40 ta mamlakat yordamida qurilgan Islom Respublikasi tuzumi deylik 20 yil davom etib 20 minut ichida qolaganini misol keltiraman. Bu olib borilgan siyosat mamlakatni kelajagi uchun o'ylangan strategik siyosat bo'lmagan. Bizni deylik imperiyalarimizni qulashiga ham deylik shu narsalar sabab bo'lgan. Biz millatdan ko'ra, xalqdan ko'ra, mamlakatdan ko'ra ko'proq deylik o'zimizni o'ylaydigan bo'lsak, oilamizni o'ylaydigan bo'lsak, cho'ntagimizni o'ylaydigan bo'lsak, hech qanday deylik o'sha biz yashab turgan tuzumimizni baqosi bo'lmaydi. Bugungi toliblar siyosatichi, olib borilayotgan teokratik siyosat, mana bugungi kunda xuddi shunday toliblarnikiga o'xshash bo'lgan siyosat Eronda ketyapti va inqilobli holatlarni kuzatyapmiz. Eronda mitinglar, namoyishlar bo'lyapti.
Hozirgi toliblar siyosati ham hozir siz ta'kidlagandek Afg'oniston Respublikasidagi nostrategik siyosatni davomi sifatida ketmayaptimi? Qarang, o'zi Afg'onistonda hech qanday hokimiyat yarim asr davom etmagan. Afg'oniston tarixida. Mana bu ikir-chikir bilan shug'ullanadigan siyosatchilar, bular mamlakatning kelajagini o'ylaydigan siyosatchilar bo'lib ko'rinmayapti-da. Masalan, Bobur zamonida deylik Kobulda qurilgan Shahri Oro degan bog' bor. U bog' Bobur zamonida Boburni jiyani tomonidanmi aniq esimda yo'q qurilgan. O'sha tarix bo'yi Shahri Oro deb nom bo'lib kelgan, shu Shahri Oro bo'lgan o'sha ayolning ismi. Bu hozir uni deylik nomini deylik o'zgartiryaptilar. U mumkin emasda bunaqa siyosat deylik bir muvaffaqiyatga olib bormaydi-da. U Shahri Oro bo'lib turishi nima deylik qiyinchilik keltiradiki, rivojlanish uchun agar uni nomini o'zgartirsang bir kunda deylik Afg'oniston yoki Kobul rivojlanib ketadi. Mana shu narsani tushunmay siyosat olib boradiganlar bular mamlakati uchun jafo qiladi. Afg'onistonda hozir madaniy jihatdan, umuman madaniy holat yuzasidan olib qaraydigan bo'lsak, adabiyot, ilm-fan, o'zbeklar, ya'ni Janubiy Turkiston o'zbeklari orasida qanday rivojlanish, ko'zga ko'ringan ijodkorlari, adib shoirlari bormi, qo'shiqchilar, endi ba'zilarning bizga ma'lumlari bor bizning hududda va shu kungacha masalan bizda 19-asr, 20-asr boshlari, 19 oxir hududlar vaqtlarida jadidchilik harakati, ya'ni yangilanish, modernizatsiya qilish harakati paydo bo'lgandi. Janubiy Turkistonda bunday harakatlar ham paydo bo'lgan, ular ichidan jadidchilik vakillari yetishib chiqqanmi? Aynan jadidchilik degan nom bilan bo'lmasa ham deylik, xuddi jadidchilik tushunchasiga juda yaqin kuchlar, shaxslar yetishib chiqqan. Qarang, keling oldin shoir yozuvchilari haqida qisqacha to'xtaylik. Afg'oniston o'zbeklarini deylik, har 10 tasidan bittasi she'r yozadi desam ishonmasangiz kerak. Bizda ham shunday. Juda ko'p shoirlarimiz ko'p. Afg'onistonda ularni tili she'riyat bilan bog'liq bo'lganligi uchun, tili Navoiy asarlari bilan, Bobur asari bilan, yo bo'lmasa Qulhoji Ahmad, Yassaviy, Huvaydo yo Ogahiy, Lutfiy asarlari bilan bo'lganligi uchun, bular asosan she'riy devorlar bo'lganligi uchun ular shulardan ilhomlangan. Qarang, Afg'onistonda shu yoshlar she'r yozsa ham deylik, hammasi Navoiy bo'lishga harakat qilib yozgan. O'shani izdan ketgan, aruz vaznida yozganlar, she'r yozganlar. Shu zamondoshlarimizdan Muhammad Olim Labib deydi, juda deylik kuchli she'r yozadi. Bizdan ozgina oldinroq deylik ijod qilgan, yashagan Mavlaviy Qurbat degan shoirimiz bo'lgan. Muhammad Amin Matin degan, Hafizi Sarpuli degan shoirlarimiz bo'lgan. Keyin masalan olimlarimiz ichida Vohidi Javzijoniy bo'lgan, Shar'iy Javzijoniy bo'lgan. Juzjoniylar ancha deylik xizmat qilgan. Men o'zim ham deylik Navoiy bo'yicha ilmiy ishlarimni Navoiy bo'yicha qilganman. Agar O'zbekistonda Navoiy bo'yicha ilmiy ish qilinmaganida Navoiy bu qadar deylik buyukligi bilan dunyoga tanilmagan bo'lardi. Juda ko'p ish qilingan ekan O'zbekistonda. Bu ilmiy asarlar deylik, adabiyotlar Afg'onistondagi o'zbeklarga ham o'z ijobiy ta'sirini ko'rsatgan va hozir Xudoga shukr deylik, mana kelib deylik Afg'onistondan doktoratura qilayotganlar bor, magistraturada deylik o'qiyotganlar bor, talaba bo'lib kelib o'qiyotganlar bor, ammo bular juda sanoqli. Sharif Juzjoniy domla haqida gapirdingiz. U odam ham mana Afg'oniston tarziga, Afg'oniston ijtimoiy, iqtisodiy, siyosiy hayotiga juda katta ta'sir o'tkazgan. O'sha adliya vaziri bo'lgan, o'zbek asrli bosh prokuror, Oliy sud raisi va O'zbekistonga kelib, buni alohida ta'kidlash kerak, O'zbekistonda islom huquqini tashkil topishida, yoyilishida eng asosiy insonlardan biri hisoblanadi.
Afg'onistondagi, Janubiy Turkistondagi o'zbeklar, o'zbekistonliklarni kimlarni ko'proq yaxshi taniydi? Qo'shiqchilar bo'ladimi, shoir, yozuvchilar bo'ladimi? Endi qarang, adabiyotchilari u yerda she'riyat bilan, adabiyot bilan shug'ullanadigan deylik, adabiyotchilarni yaxshi taniydi. Deylikda mana bu musiqa bilan deylik, san'at bilan deylik qiziqadiganlari san'atchilarni yaxshi taniydi. Yaqinda bitta o'zbekistonlik borgan ekan, men o'zim tug'ilib o'sgan shaharga borgan, Anchkuy degan Faryob viloyatini tumanlaridan bittasi. Shu yerda borgan ko'chada shunday tasodif bittasini nima qilganda, uni videosini ko'rib qoldim. Shu O'zbekiston uchun aytadigan gapingiz bor deb. U aytib ketyapti-da. U tarixda nima aytyapti? Hozirgi san'atchilarni ham deylik otini tutib ketyapti. Hatto deylik Ozodbek Nazarbekov madaniyat vazirini ham otini tutib ketyapti. Mana shularni deydi biz sevamiz deydi, hammasini ko'ramiz, tomosha qilamiz deydi. Bizni unutmanglar, biz sizni unutmaymiz deb shunaqa nima oddiy bir ko'chada yurgan bir o'zbek bilan suhbatlashyapti. Endi u Kobul bilan 600 kilometrlik masofadagi joy, viloyat. Misol Turkiyadan olib qaraydigan bo'lsak, Turkiya garchi fuqarosi bo'lmasa ham, vatandoshi bo'lmasa ham, boshqa hududlarda yashayotgan turkiylarning taqdiriga befarq bo'lmaydi ko'p holatlarda. Misol rasmiylari borib Xitoyga borsa ham Uyg'urlarning albatta holidan xabar olib ketadi. O'zbekiston rasmiylari Afg'onistondagi o'zbeklarga munosabati qanday? Ko'p holatlarda Tashqi ishlar vazirligini kuzatadigan bo'lsak, qoralash yoki xavotir bildirish bilan kifoyalanadi. Misol Alisher Navoiy majmuasini buzilish holatida yoki lavhalarni olib tashlanish holatida. O'zbekistonlik rasmiylar ko'p boradi Afg'onistonga, lekin ulardan faqat bittasini ko'rganmizki, Sardor Umurzoqov borganda Bobur qabrini ziyorat qilgan. Lekin bir boshqa rasmiylar bo'lsa, o'sha Abdulla Aripov darajasidagi rasmiylar bo'ladimi yoki oddiy vazirlar darajasidami, ular ham Afg'onistonga borganda o'zbeklar holidan xabar oladimi? Ya'ni mediada yoritilmagan bu holat yoki Alisher Navoiy va Bobur qabrini ziyorat qilgan holatlari yaqin-yaqingacha ham Beruniy qabri juda xaroba holatda edi. Hozir ham xaroba holat. Hozir remont qilib qo'yishgan. Hozir ta'mirlangan. Umuman o'zbek rasmiylarini mana talabalar endi kelishi ortgan, tijorat markazlari ochildi, lekin Afg'onistondagi oddiy o'zbeklarga nisbatan ularni taqdiri, hayoti, ta'limiga nisbatan o'zbek rasmiylarining pozitsiyasi qanday? O'zbekiston Afg'oniston bilan deylik siyosiy nuqtai nazardan juda yaqin do'stona munosabatda. Ammo u yerdagi o'zbeklarni deylik ochiqdan ochiq himoya qilishdan cho'chimasligi bu O'zbekistonning kuchini ko'rsatadi. O'zbekiston hozir aytdimki, dunyo e'tirofiga tushgan mamlakat. O'zbekiston o'sha Navoiy haykalini buzib tashlanishida deylik qattiq deylik chiqib munosabat bildirishi bu faqat O'zbekiston uchun emas, Afg'oniston uchun ham juda katta manfaatli bir fikrni olg'a surgan bo'ladi. Chunki Alisher Navoiy bu butun dunyo uchun kerakli bir shaxsiyat. U faqat o'zi o'zbek uni tili o'zbek. Ammo uni g'oyalari, uni tafakkuri butun dunyoniki, u umumjahon inson, umumjahoniy inson. Shunday bir inson deylik, umumjahon e'tirofiga tushgan bir inson Afg'onistonda dafn etilganligini o'zi Afg'oniston uchun katta bir deylik boylik. Afg'oniston bu boylikni qo'ldan bermaslik kerak. Agar shu boylikni Afg'oniston qo'ldan berayotgan bo'lsa, O'zbekiston Afg'onistonga do'st mamlakat sifatida shu qiladigan xatosini tushuntirishi kerak. Bu ma'naviy haqqi bu mana O'zbekistonni. Chunki u o'zbek mutafakkiri va Alisher Navoiy. Dunyoni qayerda bo'lsa, hozir deylik 15 dan ko'p mamlakatda deylik uni haykali tiklangan, hammasi O'zbekiston deylik vositachiligida bo'lgan shu narsalar. Demak, o'sha haykallardan O'zbekiston har doim deylik himoya qilib turishi kerak. Bu haykalni deylik hech kim qulatmasligi kerak. U haykalni qulatdimi?
deylik, u O'zbekistonga ham qandaydir bir e'tiborsizlik ko'rsatgan bo'ladida. Xuddi shunday til sohasida ham deylik, xuddi shunday yozuv sohasida ham. Xo'p, ustoz, bugungi mazmunli, chuqur tahlillarga boy, biz uchun yangilik bo'lgan ma'lumotlarga boy bo'lgan suhbatingiz uchun kattakon rahmat. Hali umid qilamiz va niyat qilamiz bu boradagi suhbatlarimiz boshqa sohalarda, tarix, madaniyat sohasidagi suhbatlarimiz hali ko'p davom etadi. Yana sizni shu podkastimizda, suhbatimizda kutib qolamiz va bugungi suhbatimiz kimlar uchundir albatta foydali bo'lgan bo'lsa, yangi ma'lumotlarni olgan bo'lsa va bizni bir tilda so'zlashuvchi, bir qavm, bir etnik millatimiz bo'lgan Janubiy Turkiston aholisi xususida, ularning hayoti xususida yangi ma'lumotlar olishga ozgina bo'lsa ham o'z hissamizni qo'shgan bo'lsak, bugun jarayonimiz albatta biz uchun foydali bo'lgan deb hisoblaymiz. Aynan maqsad ham Janubiy Turkiston borasida juda oz bo'lgan ma'lumotlarimizni Azizulloh Arol orqali boyitish edi va bu maqsadga qisman bo'lsa ham erishgan bo'lsak, bundan biz mamnunmiz, minnatdormiz. Albatta sizga buning uchun kattakon rahmat. Sog' salomat bo'ling. Rahmat. Men ham so'zimni so'ngida Afg'onistonda, ya'ni ilk bor desam bo'ladi, o'zi hozir Afg'onistonda orom olayotgan Alisher Navoiy haqida boya aytib o'tdim, eng ko'p tadqiqot ishlari olib borilgan, ilmiy ishlar olib borilgan markaz bu O'zbekiston, joy bu O'zbekiston deb aytdim. Shu Afg'onistonda Navoiyning o'rganilishi sohasida ilk bor men ham bir ilmiy tadqiqot ishlarini olib borib, Afg'onistonda Navoiyshunoslik degan bir kitob deylik yaratishga muvaffaq bo'ldik. Mana shu asarni mana shu ko'rsatuvni birinchi soniga da'vat etganlaringiz uchun shu ko'rsatuvga shuni hadya qilaman. Buni albatta buning ichida hozir biz suhbatimiz davomida aytishga ulgurmagan ham ancha-muncha narsalarimiz bor. Navoiy haqida ham bor, shu Navoiyni qoldirgan izlari haqida ham bor, Navoiyni o'rganilishi haqida ham bor. U yerdagi o'zbek yozuvchi olimlari haqida, ularni asarlari haqida hammasidan namunalar keltirib, deylik, bu kitobni yaratishga muvaffaq bo'ldik. Bu ham lotin alifbosida ham kiril alifbosida chiqdi. Bu kiril alifbosida olib keldim sizlarga, balkim buni o'qib foydalanasizlar. Shuning uchun sizga buni taqdim etmoqchiman. Bu kitob bir estafeta tayoqchasi deb bo'ladi. Xudo xolasa keyingi sonlarimizda aynan Afg'onistondagi Navoiyshunoslik bo'yicha suhbatlar qilish, xudo xolasa niyatimiz bor. Shu bilan bugungi suhbatimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi sonlarda ko'rishguncha sog' omon bo'lasizlar. Katta rahmat. Videoga like bosing, komment yozing. Buni aynan Afg'onistondagi millatdoshlarimizni taqdiri boshqalar uchun ham xabar bo'lishi, ma'lumot bo'lishi uchun yaqinlaringizga ham ulashishingizni so'rab qolamiz. Katta rahmat. Rahmat.